Mamlakatimizda o'quv jarayonlari an'anaviy shaklga o'tkaziladi. Shubhasiz, bu xabar tarqalganiga hali ko'p bo'lmasdan, deyarli barchaning qulog'iga yetib borgani aniq, chunki masofaviy ta'limdan o'qituvchi-yu o'quvchilar zerikkan bir pallada bu ular uchun chinakam xushxabar bo'ldi, yana kimlar uchundir aksi. Aynan, xabaringiz bor, koronavirus xavfi tufayli ta'lim muassasalaridagi qishki ta'til oldin 10 kunga cho'zilib, keyinchalik 24-yanvardan 1 oy muddatga onlayn shaklga o'tkazilishi ma'lum qilingandi. Biroq oradan 2 hafta o'tar-o'tmas koronavirus bilan kasallanish holati kamayayotgani aytilib, ta'lim an'anaviy shaklga o'tkazilmoqda. Xo'sh, chindan ham bu boradagi vaziyat barqarorlashdi deya ayta olamizmi? Maxsus komissiyaning qarorlarini tezkor va keskin o'zgartirishiga nima sabab bo'lyapti? Hamkasbimiz Nargiza Bobojonova mutaxassisdan ayni savollarga javob oldi. Hech kimga sir emas, ta'limning onlayn shaklga o'tkazilishi ham keng muhokamalarga sabab bo'lgan edi. Bugun esa belgilangan muddat yetib kelmasdan an'anaviy ta'lim boshlanishi ham o'z o'rnida savollarni tug'dirmoqda. Xo'sh, dangal aytganda maxsus komissiyaning o'z fikridan qaytishiga nima sabab bo'ldi? Bizdagi tahlillar shuni ko'rsatdiki, keyingi paytlarda O'zbekistonda o'sha qayd etilayotgan kasallikka chalinganlarning 92%ida omikron qo'zg'atuvchisi, ya'ni o'sha virusni omikron shtammi bilan chaqirilgan kasallik ekanligi ma'lum bo'lyapti. Kasallik aksariyat holda yengil o'tayapti. Asoratlarsiz o'tayapti. Hatto kasallikni boshlanish va yakunlanish nuqtai nazardan klinik belgilarni kuzatilishi ham juda qisqa muddat bo'lyapti. Shu nuqtai nazardan biz aytaylik, nafaqat O'zbekistondagi vaziyatni, dunyo hamjamiyatidagi vaziyatni o'rgangan holda shu kabi qarorga kelindi va aynan mana shu holat bo'yicha hukumatga taklif kiritildi. Koronavirus bilan kasallanishning kunlik ko'rsatkichi chekinayotgan bo'lsa-da, u hamon 1000 ga yaqinni tashkil etadi. Xo'sh, bunday vaziyatda mazkur qaror qanchalik o'rinli? Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti aytayapti. Agar aholini umumiy soniga nisbatan tarqalganlik darajasi 1%dan kam bo'ladigan bo'lsa, demak, bu ijobiy ko'rsatkich deb baholanadi. Shu nuqtai nazardan yondashadigan bo'lsak, O'zbekistondagi bu ko'rsatkich 0.8 ni tashkil etadi. 1%ga yetmaydi. Qolaversa, biz kuzatyapmiz, hatto o'sha kasalliklarni absolyut soni, ya'ni mutlaq soni 1000 dan ortiq bo'lgani bilan 29-yanvardan boshlab biz kasallikni tushish tendensiyasini kuzatyapmiz. Orqaga qaytish, har kuni qariyb 100-150 talab bemorlar soni kamayib boryapti. To'g'risini aytganda, maxsus komissiyaning bu qarori ko'plab bahs va munozaralarga sabab bo'lmoqda. Ayniqsa, oliy ta'lim muassasalarida 1-2 bosqich talabalari uchun onlayn ta'lim davom etish haqidagi xabarlar ham tarqalmoqda. Aslida-chi, nahot maxsus komissiyaning bu qarori har kim uchun har xil amal qiladi. Talabalarga qulayliklar yaratish, ularni yashab turgan joylaridan o'zlarini oliy ta'lim dargohlarigacha qiyinchiliklarsiz, tirbandliklarsiz yetib kelishlari, o'sha joylardagi avia va temir yo'l chiptalarini sotib olish jarayonidagi turli ovoragarchiliklar, talabalarning ijara uylari va ularning yotoqxonalariga ortiqcha qiyinchiliklarsiz joylashlarini ta'minlash maqsadida oliy ta'lim muassasalarida o'quv jarayonlari 7-fevraldan 24-fevralga qadar bosqichma-bosqich an'anaviy shaklga o'tkazilishini ma'lum qilamiz. Bu oraliqda dars mashg'ulotlari ham masofaviy, ham an'anaviy shaklda olib boriladi. Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi 24-fevraldan boshlab o'quv yurtlarida ta'lim jarayonlari to'liq an'anaviy shaklda olib borilishini ma'lum qiladi. Bir qarashda uni gap ko'chiga to'g'ri kelmayotgandek, maxsus komissiya o'z xulosalari asosida qaror qabul qilmoqda. Ta'lim muassasalari o'z sharoit va imkoniyatlari vaziyatidan kelib chiqib bunga amal qilish aytilmoqda. Xullas, har bir talaba yoki o'quvchi yakuniy aniq ma'lumotni faqatgina o'zi tahsil olayotgan ta'lim muassasalaridan olishi mumkin. Asosiysi, o'qish qachon boshlanmasin, karantin talablariga rioya qilish, niqoblarni taqib, qo'llarni muntazam antiseptik bilan dezinfeksiya qilishni unutmang. Nargiza Bobojonova, Ilyos Zamonov, Yoshlar.